Tabiiy yo'l bilan gormonlarni muvozanatlashtirish uchun birinchi o'rinda sport bilan shug'ullanishimiz kerak. Allergiyalar bizani gormonlarimizni o'zgartirib tashlaydigan eng katta turi hisoblanadi. Birinchi o'rinda kelib chiqadigan kasallik hamma soch qozon ichidan kelib chiqadi. Kerakli bo'lgan sabzavotlar, ya'ni ko'katlarni ko'paytirishimiz kerak. 5-dan kofein mahsulotlaridan voz kechish. Oshqozon ichidagi traktimizni to'g'rilashimiz kerak. To'g'rilamasak gormonal o'zgarishlarga keltirib chiqazadi. Ya'ni shirinliklardan voz kechimiz, shokoladlardan, pishiruvlardan, plastmassa idishlardan voz kechinglar degan. Nerv chiqmay, o'sha yerdan olib tashlayman iltimos. Yoqmagan joyini olib tashlayman. Assalomu alaykum. Yana men Durdona. Bugungi mavzuyimizda gormonal o'zgarishlarni tabiiy yo'l bilan me'yorlashtirish mavzusi hisoblanadi. Bu asosan ko'pincha bizga kelib tushayotgan savollar, ko'p har birta kelayotgan ayollarimizdan kelib tushadigan savollarimizga javob hisoblanadi. Bu faqatgina bepushtlikda, faqatgina klimakteritik yoshdagi ayollarga tegishli emas. Bu har bitta yosh bolalarimizdan yoshlikdan qari bo'lgan insonlarga foydali bo'lgan mavzu deb hisoblayman. Tabiiy yo'l bilan gormonlarni muvozanatlashtirish uchun birinchi o'rinda sport bilan shug'ullanishimiz kerak. Sport bilan ya'ni shug'ullanish deganda bu yurish, eng oddiy turi yurish, qadamni o'lchab yurish. Masalan, bir kunida har bitta inson 10 ming, 15 ming qadam yurish kerak. Oldingi paytimizda nima uchun oldingilar sog'lom bo'lgan? Biz paytimizda nimaga bunaqa bo'lmagan deb savol berishadi qariyalarimiz. Chunki ular ko'p yurishgan, ko'p harakat qilishgan, ko'p bitta joyda qotib o'tirishmagan. Sport u ham bitta sportda turi hisoblangan. Keyin haftada 3 marta kardio trenirovka bilan shug'ullanish maqsadga muvofiq bo'lgan bo'lardi. Bu ham gormonlarimizni hammasini normaga tushirib beradigan eng katta tabiiy yo'llardan biri sport hisoblanadi. Ikkinchi turimiz bu uyqu. Uyqumizni norma qilishimiz kerak. Uyqumizni hozir bizani zamonda telefon, planshet, kompyuter, televizor ko'payib ketganini hisobiga ko'p vaqtimizni shu narsalar bilan band bo'lib qolyapti. Shuning uchun birinchi o'rinda uyqumizni normallashtirishimiz kerak. U degani kechqurun 11 da uxlab bo'lishimiz kerak. Hammamiz bilamiz, 1 dan 2-3 gacha melatonin gormoni ishlab chiqazadi. A bizda nima bo'ladi? 1-2 gacha telefon o'ynaladi, televizor ko'riladi, melatonin gormoni ishlab chiqazmaydi. Melatonin gormoni ishlab chiqazmagandan keyin bu yosharish gormoni hisoblanadi. Qolgan gormonlarimiz ham o'zgarib, tabiiy yo'l bilan o'zgarib ketadi. Shu uchun uxlash kerak ekan deb shunda uyqu emas, telefon o'ynab uxlash kerak emas, uyquga tayyorlanishimiz kerak. 10 dan uyquga tayyorlanishimiz kerak. 10 da yotishga, yotoqqa kirgandan keyin qorong'i xona, televizorni o'shini o'chirgan holda uyquga tayyorlanishimiz kerak. Telefonimizni nariyoga qo'ygan holda uyqumizni rejalashtiramiz. Uyqumizni 11 dan hisoblab oladigan bo'lsak, 7 soat kamida uxlashimiz kerak. 3-chi turimiz bu allergenlar. Allergenlar bizani gormonlarimizni o'zgartirib tashlaydigan eng katta turi hisoblanadi. Bunda masalan allergiyaga bu oziq-ovqatga bo'lgan allergiyasi bor ayollar, insonlar o'sha nimaga allergiyasi bo'lsa, shundan voz kechish kerak. Ozgina ham, yarimta ham, bitta bo'lagi ham yeb ko'rishimiz kerak emas. Masalan, bir xillarni tuxumga, bir xillarni qulpinaga, bir xillarni malinaga allergiyasi bo'ladi. Lekin biz nima qilamiz? Bittagina yeb ko'ring, u o'sha bittagina ham organizmda allergenni qo'zg'atib, gormonlarni o'zgarish, kortizol, ya'ni kortizol gormonini oshib ketishini ta'minlaydi. Shuning uchun kortizol gormoni oshib ketgandan keyin stress boshlanadi. Organizm stressga tushadi, qolgan gormonlar o'zgarib ketadi. 4-chi turimiz bu tabiiy yog'lar. Tabiiy yog'lar deganda nimalar kiradi? Tabiiy
foydali bo'lgan yog'larga, masalan, birinchi o'rinda jizza kiradi. O'zimizdan oldingi jizza bu tabiiy yog'larga kiradi. Tabiiy yog'lar yana olivkovi yog'i kiradi. Keyin sariyog' kiradi, durda kiradi, durdani yog'i kiradi. Keyin yana omega 3. Omega 3 degani bu baliq yog'i. Bularni organizmimizga kirgizishimiz shart. Bu moddalar yog' almashinuvini ishlab chiqarishiga yordam beradi. Yog' almashinuvi yaxshi ishlab chiqqandan keyin gormonlarimiz tabiiy yo'l bilan o'zi normaga tushadi. Bu yog'li mahsulotlarni yemasdan ozaman, yog' yeb olmasam shuncha semirmanman degan tushuncha bu juda ham noto'g'ri. Shunaqa hozirgi oxirgi ma'lumotlarga qaraganda yog'larni yeb turib ozish juda ham ko'p kirib kelyapti bizga. Shuning uchun ratsionimizga tabiiy yog'larni kirgizishimiz shart. To'rtinchidan bu kerakli bo'lgan sabzavotlar, ya'ni ko'katlarni ko'paytirishimiz kerak. Ko'katlarni, gulkarom, karom, keyin bodring ratsionimizga ko'proq kirgizishimiz kerak. Bu ko'p ishlab chiqariladigan estrogenlardan xalos etishga, ortiqcha estrogenlardan xalos etishga yordam beradi. Estrogenlar, ya'ni ko'payib ketsa, bilasizlar, rakovi kletkalarni qo'zg'atadi, rak keltirib chiqazadi. Shuning uchun hamma narsani me'yorda bo'lish kerak. Kamayib ketsa, bepushtlikka keltirib chiqadi. Shuning uchun norma bo'lish uchun ko'proq ko'katlardan iste'mol qilishimiz kerak. 5-dan kofein mahsulotlaridan voz kechish. Bu buyrak usti bezi gormonini ko'p ishlab chiqazmaslik uchun kofein, ya'ni kofelarni ratsionimizdan chiqarib tashlashimiz kerak. Kofeinga boy bo'lgan mahsulotlarni ratsionimizdan chiqarib tashlaymiz. 6-dan bu oshqozon ichki trakti. Oshqozon ichki traktimizni to'g'rilashimiz kerak. To'g'rilamasak gormonal o'zgarishlarga keltirib chiqazadi. Bu ham bitta tabiiy yo'li. Oshqozon ichini to'g'rilash. Demak, o't pufeni dimlanishdan xalos etishimiz kerak. O't pufeni dimlanmasa, gormonlarimiz normaga keladi. Nimaga deyishadi? Menga ko'p savol berishadi. Nima ginekologiya bilan oshqozon ichini bog'liqli tomoni bor deb savollar berishadi. Men ginekologiyani lechenie qilsamchi deyishadi. Birinchi o'rinda kelib chiqadigan kasallik hammasi oshqozon ichidan kelib chiqadi. Bilasizlar, oshqozonda o't o't yo'lini oladigan bo'lsa, o't yo'lida o't dimlanib qoladigan bo'lsa, o'tdan o't chiqmaydi. O't suyuqligi chiqmagandan keyin ovqat hazm bo'lmaydi. Ovqat hazm bo'lmagandan keyin unda mineral, vitaminlar hech qachon so'rilmaydi. Mineral, vitaminlar so'rilmagandan keyin, uli yetishmovchilik bo'lgandan keyin tabiiy holki gormonlar hammasi o'zgarib ketadi. Shuning uchun birinchi o'rinda qiladigan ishimiz oshqozon ichki traktini to'g'rilashimiz kerak. Uning uchun tabiiy yo'llari bor, hammasini to'g'rilab, mana shu o'tli mahsulotlar yeganimizdan keyin, sabzavotlar yeganimizdan keyin o't shundoq ham yaxshi haydashni boshlaydi. Har bitta